Siyosatta tandem Saida Mirziyoyeva, Komil Allamjonov. Assalomu alaykum do'stlar. Suhbatlarimiz davom etadi. Siyosiy mavzularda suhbat qilyapmiz sizlar bilan har kuni ertalab va kechqurun. Chunki siyosat asosiy soha. Butun insoniyatni hozir boshqarib turgan siyosat. Siyosat o'zi bir vosita. Oldin ham aytganman buni, ya'ni siyosat asos emas. İnsaniyat uchun asos dindir. İnsanlar din bilan boshqarilgan Odam alayhissalomdan beri o'zi asligacha bugun shunday. Bekorga yana mana Ibrohim kelishuvi degan gaplar chiqarilmayapti. 21-asrdamiz. Go'yo oxirgi 200 yil dinsizlik yili bo'ldi. Fransuz inqilobidan keyin ateizm, sekularizm, liberalizm va hokazo. Lekin yana 21-asrga kelib Ibrohim kelishuvi deyilgan Ibrohim alayhissalom payg'ambarlarning otasi bo'lganligi uchun va Ibrohim alayhissalomning zurriyotlari, demak uning oilasidan tarqaganda uchta katta dinni olib kelgan, demak Muhammad alayhissalom, Ismoil alayhissalomning avlodlaridan qolgan Musa alayhissalom va İsa alayhissalom, bular demak yana Ibrohim alayhissalomga borib taqaladigan uchun ibrohimiy dinlar degan bir tushuncha bor edi. Islom dini, nasroniylik, xristian va yahudiy, Bani Isroil. Bularni asosi bir deb ko'riladi. Chunki Injil va Qur'on, Injil va Tavrat ham Alloh tushirgan kitoblar. Lekin ular o'zgartirib yuborilgan. Xullas, din asos, siyosat ikkinchi o'rinda bo'lishi kerak o'zi insoniyat hayotida. Lekin hozir siyosat birinchi o'ringa chiqib oldi. Shunga qaramasdan Ibrohim kelishuvlar deb, ibrohimiy kelishuv degan gap yana qaytadan chiqyapti. Ya'ni musulmonlar va yahudiylar va nasoralar, xristianlar qanaqadir bir maydonda buni birlashtirish, bu Isroilning, o'sha Amerikaning loyihasi, shunday deb bilamiz. Lekin biz bugun boshqa mavzu haqida gaplashamiz. Siyosatda tandem degani sheriklik degani, ikki kishining bir ishni qilish. Mana hozir Saida Mirziyoyeva va Komil Allamjonov Shavkat Mirziyoyevning fikriga ko'ra undan keyin ikkalasi siyosatni olib ketish kerak. Nimaga? Saida o'zi boshqara olmaydi. Qila olmaydi, bilmaydi-da. Bir sinab ko'rildi, mana u yoqqa bordi, bu yoqqa chopdi, sudga borib majlis o'tkazdi, bo'lmadi. Bo'lishi ham mumkin emas, ya'ni Saida qila olmaydi bu ishni. Shuning uchun bir trak sifatida, siyosiy trak sifatida Mirziyoyev tushunmadim, nima uchun, nima Komil Allamjonov nimasi bor, nima uchun, nimaga boshqa emas, masalan, nima uchun kichkina kuyovni Saidaga yordamchi sifatida berish mumkin emas. Oilaning ichidan Otabek Umarovni, bir begona erkakni unga siyosiy trak ma'nosida gapiryapman. Lekin oilada janjal bor, ichkarida janjal bor. Otabek Umarov, uning xotini Shahnoza Mirziyoyeva, ular ham taxtga da'vogar. Shuning uchun Mirziyoyevning o'zi qizi Saida Mirziyoyevaga, demak bir qanaqa bir begona erkakda endi unga Komil Allamjonov shunday qo'ygan, siyosiy trak qilib shu bilan birga olib ketadi. Olib ketolmaydi. Yana kimlar bor mashhur siyosiy tandemlarga kelaylik. Bular mana shu 2000-yillarning boshlanishida Putin va Medvedev tandemi edi. Putin o'sha paytda sal o'ziga ko'ra bir erkinlik tarafdori edi. Qanaqadir-da endi men 2 marta bo'ldim, u endi Medvedev bo'lib tursin deb o'zi bosh vazir bo'lib boshqarganida, keyin undan ham voz kechdi. Qaytadan diktatorlikka bir saylov qildimi, o'qildim deb kelib oldi. Yana bir ora, bir muddat Putin Medvedev siyosiy tandemi bo'ldi. Keyin Medvedevni uloqtirib tashqariga. Yana bir mashhur siyosiy tandem Erdo'g'an Abdulloh Gül siyosiy tandemi. Bu ham hozir tarqab ketdi.
Lekin bu bir majburiyat, bir mas'uliyat edi. O'sha kerak edi. Bu ham 2000-yillarda. 2002 yilda Erdo'g'onning partiyasi, Adolat va taraqqiyot partiyasi saylovda g'olib, demak, butun hokimiyatni qo'lga oldi, saylovda g'olib bo'lib. Lekin Erdo'g'on o paytda bosh vazir bo'la olmas edi. Turkiyada o payt bosh vazir bajarardi. Prezidentlik tizimi emas edi. Shuning uchun Abdullah Gül bosh vazir bo'ldi. Undan keyin prezidentni almashtirish kerak bo'ldi. 2007-yilda o payt bir marta 7 yildan bo'lar edi. Ahmad Nejdat Sezar degan bir sekulyar prezident bor edi. Yana Abdullah Gül prezident bo'ldi 2014-yilgacha. Ya'ni bular bir 15 yil birga hamkorlik qilishdi. Keyin ajralib ketishdi. Nimaga ajralib ketdi? Turkiya prezidentlik tizimiga o'tdi. Abdullah Gül Fethullah Gülen jamoatiga yaqin edi. Abdullah Gül eski tizimga yana yaqinroq edi. Erdo'g'on tamoman sekulyar tizimdan, loyiq tizimdan Turkiyani o'zgartirish tarafdori edi. Orada juda bir farqlar bilinib qoldi. Undan keyin Abdullah Gül istifoga chiqarib yuborildi 2014-yilda prezidentligi tugagandan keyin. Yana qanday siyosiy tandemlar bor, kulgili siyosiy tandemlar bor. Masalan, buni tandem ham deyish mumkin, bu yerda ishbirligi yo'q endi. Ozarbayjonda xotin Aliyevlar, prezident, xotini vitse-prezident. Bunga bir paytlar Pahlavon do'stimiz ozodlikda xotin qo'sh ho'kiz deb buni bir demak masxara ham qilgan edi. To'g'ri ma'noda xotin qo'sh ho'kiz davlatni egallab olgan deb. Yana qanday siyosiy tandemlar bor? Ota-bola tandemi, Berdimuhamedovlar. Masala, demak, bir ishni ikki kishi qilish haqida ketyapti. Bir ishni, prezidentlik ishini ikki kishi. Tojikistonda ota-bola Rahmonlar, o'zimizdagi mana ota qiz. Tandem degani sheriklik deganda endi bu. Bu degani ikkalasi bir ishni qiladi degani, bir ishni bajarishga urinadi degani. Bu xavfli bo'lishi mumkin. Hozir Qirg'izistonda bir siyosiy tandem bor. Juda bu xavfli Qirg'izistondagi siyosiy tandem Tashiyev bilan hozirgi Japarov. Japarov bilan Sadir Japarov 2027-da qayta saylanishi kerak. O'shanda bu ajralib ketishi mumkinmi? Eng xavfli mana shu Qirg'izistondagi siyosiy tandemdir. Ikki kishi davlatni birgalikda boshqarishi. Nimaga? Chunki bular Putin bilan Medvedevga o'xshamaydi. Chunki u yerda rahbar aniq Putin yoki Erdo'g'on bilan Gulga ham o'xshamaydi. U yerda ham aniq rahbar Erdo'g'on u yerda rahnamo lider edi. Lekin Saida Mirziyoyeva va Komil Allamjonov shu tandemida rahbar go'yo Saida Mirziyoyeva bo'lib ko'rinsa ham aslida bu juda bir xavfli tandem, xavfli sheriklik. Chunki Komil Allamjonovning o'zining ham iddaolari bo'lishi erkakku endi. Shunchalik darajaga yetgandan keyin ham bir prezidentlikni qanday qilib qo'lga kiritishadi deb o'ylashi kerak. Xuddi shunday Qirg'izistondagi tandem ham juda xavfli. Nimaga? Tashiyevning o'zining, demak, u ham o'zini kecha bir majlis o'tkazib 20 tami, 40 tami qancha rahbarni ishdan oldi deb. U ham o'zini davlat rahbari deb biladi deyarli. U yoqda rasmiy prezident bor Sadir Japarov. Va Qirg'izistonda navbatdagi inqilob bo'lishi mumkin 2027-2028da. Agar ikkalasi ajralib ketsa, ajralishi ham juda yomon bo'ladi bularning. Nimaga? Bular endi mana 4-5 yildan beri birga ishlayapti-ku Qirg'izistonda. Bularni ham atsa, ayniqsa Tashiyevning atrofida juda ko'p odamlar bor. Hokimiyatdan manfaatlanadigan, o'qiladigan, bo'qiladigan. Sadir Japarovning gapi bor, ya'ni uyushgan jinoyatni yo'qota oldi-ku, lekin korrupsiyani yo'qotib bo'lmayapti. Ya'ni atroflarida, ularning atrofida ham yangi korrupsiyalar shakllanyapti. Manfaatlar shakllanyapti. Ikki tarafning manfaati to'qnashadigan bo'lsa, Qirg'izistonda navbatdagi inqilob bo'lishi mumkin. Siyosiy tandemlar ko'p uchramaydi siyosatda, chunki siyosat bir rahbar istaydi.
Lekin ba'zan majbur bo'ladi. Mana O'zbekistonda hozir shunday bir ahvolki, ham kulgili ham fojiali ahvol. Yani nima bo'ladi Mirziyoyevdan keyin? Mirziyoyevni ko'ryapmiz, charchagan, holi yo'q o'zi asli. Amerikaga borganda ko'rdik, yani yuzi shunday oppoq, soch soqol oppoq bo'ldi, soqoli yo'q endi. Charchagan nihoyatda. Lekin bu yog'i nima bo'ladi? O'zbekistondagi siyosiy tandem ham xavflidir yani. Lekin masalan Berdimuhamedov otasi o'lsa ham o'g'liga qoladi. Tojikistonda otasi o'lsa, unga ham o'g'liga qoladi. Endi Ozarbayjonda nima bo'lishini bilmaymiz yani. Aliyev qachon tursa shuncha turadi yani, bir diktatura bo'ldi. Siyosatda siyosiy tandemlar haqida qisqa suhbat qildik. Bu nihoyatda muhim mavzu. Bir 21-asrda hozir bizning asrimizda mana shu bir o'rtaga chiqqan Putin, Medvedev, Erdo'g'an, Abdulloh Gül va boshqa bir shaklda bizlarda chiqayotgan, o'rtaga chiqayotgan tandemlar o'sha davlatlarning siyosatini belgilaydi. Bu qanday yo'ldan ketadi yoki bo'lmasa siyosiy kadrlar qanday bo'ladi? Masalan, Tashiyevning kadrlari yoki Sadir Japarovning kadrlari. Bular orasida unaqa aka-ukachilik bo'lmaydi yani. Siyosatda aka-ukachilik, birodarlik bo'lmaydi, do'stlik bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Manfaat bo'ladi. Manfaat boshlaydi esa janjal har doim tayyor bo'ladi. Shularni aytmoqchi edim. Har doim sog' salomat omon bo'linglar.